Assalomu alaykum. Bitta marojni berib yuboring. Xo'p bo'ladi. Yaxshilab qilib ber. Qani yana qaytib kelsa 18 yoshi. Qani yana muhabbatdan aylansa boshi. Sen ham qaytib kelarmiding ayt qalam qoshi. Qaytib kelarmisan yana yoshligim meni. Qaytib kelarmisan yana yoshligim meni. Voy, voy Jahongir o'g'lim, kimini dabdala qilding-u? Ehtiyot bo'lmaysanmi? O'g'liga Jahongir deb men ismimni qo'yibdi. Sog'inganda eslasa kerak-da. Voy, o'g'lim, yana to'kdingmi? Ey, g'irch chiqib ola bo'lsan, Jahon. Bekor men ismimni qo'yibdi. Enamcha qop ketdinglar. Kim bu? Bu qo'shnimiz, Jahongir aka. Qo'shnimiz? Bergan va'dalaring esdan chiqdimi? Bir-birimizni hech qachon tashab ketmaymiz, a? Nima deganing? Bu yil biznes qilaman-da, keyingi yil boru to'yimizni qilamiz. Frigomatik kompaniyasidan muzqaymoq apparatini olaman-da, muzqaymoq biznesini yo'lga qo'yaman. Aynan marojniy apparatini O'rta Osiyoda faqat Frigomatik kompaniyasi tarqatadi, dostavka ham qilib beradi. Eng muhimi, zapchaslarda muammo yo'q. Qalay? Zo'r-ku, unda birinchi mijoz o'zim bo'laman. Unda marojniyni shaxsan o'z qo'llarim bilan tayyorlab beraman. Bula xo'jayinim, Diyorbek aka. Ha, tushunarli. Tanishganimdan xursandman. Ketdingmi? Menga bitta marojni tayyorlab bering. Yoqanda. Surku, unda birinchi mijoz o'zim bo'laman. Unda marojni shaxsan o'z qo'llarim bilan tayyorlab beraman. Bir-birimizni faqat tashlab ketdingiz. Qolganing. Nima deganing? Bu yil biznes qilaman-da, keyingi yil boru to'yimizni qilamiz. Qaytib kelarmisan yana? Ay! Ey, tishlimi nima bo'ldi? Qat yoribdi. Xo'jayim marojniga suv quyyapsizmi? Voy, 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 nima qilasiz xo'jayim? Voy, suv quyyapsizmi? Mana tashab ketib ichim og'ritdimi deyim? Ana endi men seni ichingni og'ritaman. La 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 la. La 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 la.